Kul terlarga qiziq o'chakalarimizga. Qaraqulni antika terlari hammasidan bor mana yerda. Kepka desangizlar, kepka, telpak desangizlar, telpak, har xil varianti bor. Nach xil fasonga tikamiz tovo bilan. Tushunmadim. Nach xil fasonga tikiladi? Kepka, telpak, endi bir 20 xil desam bo'ladi. 20 xil fasonga, demak 20 xil fasonga terlarni nimasi qanday bularni? Mana shunisi qanaqa deyiladi? Shu antika deyiladimi shu? Antikasi mana shu ekan demak mana. Oq telpaklarimiz demak antika deyiladi. Yana qanaqa terlar bo'lib beradi? Bular shu. Bular ham antika. Bular ham antika. Bunisi ham antika. Sherozi. Sherozi. Mana otmo'ot demak sherozisi mana unisi ekan demak. Ozgina ko'kroq, mana unisi sal oqroq. Ko'k sherozi bo'ladi demak. Xo'sh. Qaroploski qarodan beri yo'q ekan o'zi. Mana mana. Qaroploski deyiladi ekan mana. Mana kepkalar razmer bilan razmer qilib olsangizlar ham bo'ladi aka. Kavkaz terlar. Kavkaz oladigan. Kavkaz oladigan. Kavkaz terlar ulardan ham tikib chiqarasiz. Mana mayda gulli kavkaz. Mana. Mana unisi demak mayda gulli kavkazki deyiladi ekan. Kepkada tayyor qilib qo'yiladi. Kavkaz degani bor unisi mana. Kavkazki tolsi. Aha. Mana unisi. Bu teri demak kavkazki tolsi deyiladi ekan demak. Xo'sh, bu yerga kelsangizlar akamiz o'zlarini oldariga demak narxlari ham kelishtirib beriladi. Hozir aytilish narxlarini bir boshdan aytib o'tamiz bularni hozir. Xo'sh, mana bu qanaqa teri bu? O, qaragulcha. Mana qaragul terini. Haqiqiy taniqli terilarimizdan mana qaragul teri bu. Xo'sh, narxlarini bitta aytaylik o'zing bilan. Antikalar 1.5 million 2 million. Antikalar 1.5 million 2 million. Qaragulniki 500 ming so'm, 600 ming so'm. Qarolari 300 ming 200 ming. Qarolari demak 200 ming so'm, 300 ming so'm. Sherozini 400-500. Sherozisi mana unisi 400-500 ming so'm narxi atrofiga demak bunisi. Mana ularichi? Mana ular. 600 ming. 600 ming so'm mana o'zi. Bu qanaqa teri endi buni? Bu Buxariski sur. Buxariski sur. Buxariski sur bunisi demak. Bunisi 600 ming so'm. Xo'sh, mana uni qanaqa dedik? Qaragulcha edi. Qarakul? Qaragulcha. Qaragulcha. Ichidan chiqqan. Xo'sh, demak ichidan chiqqan deyapti. Endi har xili bor ber. Men kunchalik tushunmayman telpak bularning terlariga, lekin mana shu akamiz hammasini tushunadi. Xo'sh, telefon nomeringiz bormi bu? Ayting bitta nomeringizni. 91-lik. 405 8521. 8521. Agar qiziquvchisi bo'lsa, keltirib bering, men sotaman deydigani bo'lsa, e'tibor beramizmi? Pulni bersangiz beramiz. Ha, pulni beradi-da, pulni bermay qanaqa bo'ladi sizda? Pulni bersangiz, demak e'tibor beriladi. Qaraqul terlarga qiziqib boraman. Xo'sh, eng taniqli terlarimiz, dunyo bo'yicha taniqli terlarimiz bu hammasi. Moskvagacha yetkirib beriladi. Demak, Moskvagacha yetkazib beriladi ko'p oladigan odamga. Dastavka qilib beriladi. Hozirgi nomerlarga demak telefon qilsangizda, narxlari kelishtirib beriladi. Mana uzoqdan ko'rinishi.